بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biroz tanaffus muddatimiz bu safar cho'zilib qoldi. Inshaalloh mana Allohning tavfiqi, hidoyati, inoyati bilan yana yuzma-yuz ko'rishib turibmiz. Bugun biroz savol-javoblar mavzusida suhbatlashamiz. Savol-javoblarimiz yig'ilib qolgan Telegram kanalimizda. Undan oldin bir munosabat bor, ta'ziya munosabati. Birodarimiz, hamdarsimiz, Rahmatulloh domlamizning onalari Kimyoxon hoji ona vafot topibdilar. Alloh taolo u onaxonni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ummat uchun taqdim qilgan ilmli, shijoatli, fidoi farzandlari uchun Alloh subhanahu va taolo onaxonga ulkan ajrlar, mukofotlar bersin. Borgan joylarida bu dunyodagi makonlardan ko'ra go'zalroq makonni Xudoy taolo u zotga o'zi ato qilsin. Dunyoda kiygan kiyimlaridan ko'ra Alloh subhanahu va taoloning huzurida go'zalroq liboslarga ega qilsin. Manzillari, makonlarini Alloh subhanahu va taolo jannat manzillaridan, jannat maqomlaridan ato qilgan bo'lsin. Ortlarida qolgan musibat zadalariga Haq subhanahu va taolo ulkan sabr jamil bersin va qilgan sabrlariga ajrlar, mukofotlar ato qilsin. Uchragan musibatlarini o'rnini xoyra xalaf bilan, go'zal namunalar bilan o'zi to'ldirsin. Biz musibatlariga sherikmiz. Haq subhanahu va taoloning dini, shariati yo'lida qilayotgan xizmatlarida Alloh subhanahu va taolo yanada shijoatlarini, g'ayratlarini o'zi ziyoda qilsin. Telegram kanalimizdagi savollarga o'tamiz. Qiziq savollar bor. Bir birodarimiz beryaptilar, Murodjon Azamov degan profildan savol kelgan ekan. Aytyaptilar: assalomu alaykum aziz ustozlar, mening savolim shundan iboratki, 6 yil roza tutmadim to'liq. Endi qazosini bir kuniga 60 kun tutamanmi yoki osonroq yo'li ham bormi? Agar shu tartibda roza tutsam 30 yilga to'g'ri kelyapti. Bu esa 10980 kun ekan. Nima qilishni maslahat berasiz? Javobingiz uchun oldindan rahmat, debdilar. Qazo ro'zalarini kafforati avvalo qoidaga ko'ra tutilgan ro'zalarning kafforatiga 60 kun. Ya'ni tutilgan ro'zalarni qazo qilganga, ya'ni ro'zani tutdingiz, niyat qilib tutdingiz, qasddan ochib yuborgan odamga keyin 60 kun qazo kafforati vojib bo'ladi. Shundan kelib chiqib ulamolar aytadiki, ro'zaga niyat qilmasdan turib tutmagan bo'lsa, niyat qilmagan kunlariga bir kunga bir kun tutib beradi. Shundan kelib umumiy xulosa qilib aytganda, 6 yil roza tutmagan odam 6 marta kafforat tutadi. 6 marta kafforat tutsa, 6 yillik rozaning kafforatiga ado qilgan bo'ladi. Qolgan 29 kun yoki 28 kunlik qazosini bir kunga bir kun tutib beraveradi. Har bir yil tutmagan ro'zasining kafforatiga bir oylikka, ya'ni bir oy tutmagan, to'liq tutmagan, u o'sha boshida tutish kerak edi, uni qasddan tutmadi, qolganlarga niyat qilmadi deyiladi va qolganlarini bir kunga bir kun, tutmagan bir kuniga 60 kun tutadi. 10870 yoki 10970 kundan
Mana sizga sal yengilrog'i 360 kun tutasiz. 1 yil roza tutar ekansiz. 1 yil ertay kech roza tutsangiz, ya'ni 1 yil uzluksiz hayitlar bunda mustasno roza tutsangiz, inshaalloh taolo 6 yillik rozangizning kafforatlaridan Alloh nasib qilsa qutulasiz. Undan tashqari qolgan 6 yillik rozalarning kunlarini kunbay qilib tutib berasiz. 29 kunlik, 30 kunlik bo'lishi mumkin, ularni alohida tutib berasiz. Alloh taolo bu shijoatingizga, iymoniy tashvishingizga, ibodatdan ko'zlanadigan maqsadlarga erishish yo'lida Haq taolo sizga g'ayrat, kuch, quvvat ato qilsin. Xo'p. Muchinisa deb yozilibdi endi, bu lotincha yozilgan. Xato o'qigan bo'lsam uzr so'rayman. Muhsinisamikin, xullas muchinisa deb yozilibdi. Savol beryapti, ayollar uchun burun teshish islomda man etilmaganmi debdilar. Ayollar uchun burun teshish, quloqni bitta teshigidan boshqa yana teshishlar, hozirgi kunda tilini teshib olyapti, yonog'iga teshib turib narsa qo'yyapti, qoshlarining orasiga teshib qo'yyapti, tilini teshib tiliga turli taqinchoqlarni qo'yishyapti. Mana shunga o'xshagan narsalarni shariat aslan hatto quloqqa bo'lgan zirakka ham asl qoidaga ko'ra tabdili xalqillah deydi, joiz emas deydi, gunohi kabiralardan deydi. Istisno tariqasida quloqni bir bittasini teshib, o'sha bitta quloqqa teshik qilib sirg'a yoki sirg'a taqishlikka ijozatni urf yo'nalishi bo'yicha shariat joriy qiladi, ruxsat beradi. Lekin ikkita teshish, uchta teshish, burnini teshib olish, qoshini teshib narsa qo'yish, tilini, yonoqlariga teshib narsalarni qo'yish, hatto boshqa joylariga ham bu juda fisq fasod bo'lib ketib, Yevropa madaniyati deb qo'shtirno ichida ergashib, har xil taqinchoqlarni, temirlarni taqib olayotganlarga ogohlantirish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan iymoni bor, Allohning huzurida ertaga qiyomat kuni ro'barosiga borib javob beraman, oxiratga iymonim bor degan ayollarimiz, muslimalarimiz, mu'mina ayollarimizga, qizlarimizga quloqlarini bitta teshishlikdan boshqasi joiz emas. Buni endi ayol kishi so'rayapti, hozirgi kunda erkaklarga nima balo bo'ldi? Sirg'a taqib olishyapti erkaklar ham. Satanizm degan alohida bir jamoa bor, shaytonga ibodat qiladigan jamoa. O'shalarni uslubiydi, temirlarni taqib olishardi, har turli gaplarni, har xil e'tiqodiy buzuq narsalarni targ'ib qilishardi. O'shalarni odati erkaklar sirg'a taqib olishligi. Undan tashqari erkaklikka nomunosib ish. Islom shariati inson tabiatiga muvofiq buyruqlar bilan, inson tabiatiga mos qaytariqlar bilan kelgan. Islom shariati nimaga buyursa, insonning tabiati o'sha buyruqlarni singdiradi o'ziga, qabul qiladi. To'g'ri narsa shu deydi. Masalan, ota-onaga yaxshilik qil. Hamma tabiiy jarayonda buni qabul qiladi. Yolg'on gapirma. Hamma qabul qiladi. Zino qilma. Buni dinsizlar ham ma'naviy buzuqlik deydi. Inson tabiati ko'taradigan narsalarga shariat buyuradi. Insonning tabiati inson deb atalmish bu mahluqotlar ichida eng gultoji bo'lgan inson ikki toifaga bo'linadi. Erkaklar ayollarga bo'linadi. Ayollarning tabiati go'zallikka bo'lgan intilish bilan farqlanadi. Erkaklarning tabiati biroz qo'polroq, biroz besona qayroqlikni ko'taradi. O'ta nozik bo'lib ketgan erkaklar ham juda ma'qul erkaklar emas. Hatto salaflardan shunaqa gaplar bor, erkak kishi bir kunda ikki marta oynaga qarashligi to'g'ri emas.
ayol tabiatlar ko'p oynaga tikiladi. Nimaga? Ayollarda shu go'zallikka intilish bor. Ayolning yer yuzida tabiatan xohlagan narsasi go'zallik. Go'zallik. Go'zallikka intilishlikka ayolga ruxsat bor. O'shaning uchun ayol uchun shu go'zalligini qondirishlik uchun urfiy jihatdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam risolat bilan kelganlaridan keyin qadimda bo'lib yurgan hodisalarda quloq teshishligiga indamaganlar. Shuni urfiy jihatdan joiz deydi ulamolar. Nimaga? Ayol go'zallikka intiladi. Go'zallik uchun bo'lgan ehtiyojini qondiradi shu bilan. Erkakka nima kerak bor quloqni teshishi? Hozir quloqini teshiyapti, ko'ziga har xil narsa qoshini terdiryapti erkaklar. Qoshini terdiryapti. Ayol tabiat bo'lib ketyapti. Nima uchun erkaklarga ipak kiyim kiyishlikdan qaytariladi? Chunki ipak nozik mato. Erkak kishining badanini noziklashtiradi. Xotinchalish qilib qo'yadi ya'ni. Erkak biroz dag'alroq, biroz qo'podroq, besona qayroq ko'ringanda erkak u. Shu joyda yana islomning ajib ilohiy ta'limot sifatida ba'zi va'dalariga e'tibor qaratsangiz, haqiqatda ilohiy ta'limot ekanligiga tan bermay ilojingiz yo'q. Avval aytganman, buni aytib suhbatlarimizda gapirganmiz. At-takroru ahsan walau kana 180 degan bir qiziq gap bor. Takror yaxshi, 180 marta qaytarsa ham insonni zehnida qolishligi uchun foydasi bor. Islom ta'limotining ilohiy ta'limot sifatida odamlar musulmon sifatida o'zining e'tiqodini himoya qila olishligi uchun bu narsalarni qayta-qayta o'rganib bilib qo'yishimiz kerak. Dahriy bu neojadid islohotchi nomi bilan musulmonlarning aqidalariga, e'tiqodlariga, matnlariga hujum qilayotgan odamlardan savol bo'lib qoladi. Nima uchun deydi? Jannatda erkaklar uchun faloncha 100 ta, 70 ta, 1000 ta, 70 ming ta hur va'da qilingan u. Nima uchun ayollarga erkaklar va'da qilinmagan? Qani adolat deydi. Adolat tushunchasini o'zlaricha shakllantirib olib, o'zlarining botil tushunchalari bilan adolat mana shu deb va shunga ko'ra buni tortisha olmaysan. Bu adolat nimaga erkaklarga hur boru, ayollarga erkaklar yo'q jannatda ko'p 80-90 talab erkak yo'q deydi. Birdan bu savolga uchragan odam buni javobini topolmay qolib, islom tushunchasini, aqidasini himoya qilolmay qolishi mumkin. Vaholanki islom insoniyatning tabiatiga muvofiq bo'lgan hodisalarni, inson tabiatiga singishi mumkin bo'lgan, qabul qila oladigan hodisalarni va'da qilgan. Bu hodisalar nima? Erkak kishining ayoli ko'p bo'lishligi, erkak kishi ayol uchun jonini fido qilishligi, erkak ayoli uchun qo'lidan kelgan ishlarni qilishligi erkakka yarashadi. Erkakligini, rujulatini oshiradi. Haqiqiy erkak ekan degan nomga sazovor qiladi. Ayol uchun qadimdan bu faylasuflarning ichida ham gap bor. Faylasuflarning ichida ham. Nimaga? Ular nima deydi? Dunyoda ayol kishi bor ekan, urushlar to'xtamaydi deydi. Turli xil ma'nosi bor, lekin urushlarning asosi erkaklar ichida bo'ladi. Erkaklar ayol uchun jang qiladi. Erkakning tabiati Alloh subhanahu va taolo mana shu erkakka jihodga chiqib ketayotgan paytida dushman bilan bo'ladigan mujodalada agar shahid bo'lsang, senga faloncha hur va'da qilingan deydi. Erkak hur va'dasiga kech qolmayin deb chiqishligi sharaf. Endi tasavvur qiling. Ayolga shunaqa va'da berilsa-ya. Ayolga aytilsa-ki, san falon ishni qilsang, senga jannatda
falonchi erkaklar va'da qilingan desa, qanaqa tabiat ko'taradi uni? O'sha ishga harakat qilsa ayol atrofidagilar aytmaydimi bu ayol ersirab qopti demaydimi? Noto'g'ri tabiat u. Ayollarga uni va'da berilgandaydi bu dahriylar, islom dushmanlari qo'shtirnoq ichida adolat deb qurib olib, mana adolatsizlik, islom adolatsizlik dini, erkaklarga hur va'da qilib, ayollarga erkaklar va'da qilmadi degan gapi to'g'ri bo'lganda edi, shu adolat bo'lganda edi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Qur'on Karimni o'zlari to'qib olganlarida edi, insoniy tabiat, insoniy nuqson bilan ayollarga ham hur va'da qilinadi, qiyomatda jannatda erkaklar va'da qilinadi degan bo'lardi. Bu gapni gapirsa, bu ilohiy din bo'lmasdi. Chunki ayollarga erkaklarni va'da qilish inson tabiatiga muvofiq emas, munosib emas. Uni o'rniga ayollarga o'sha erkaklarga berilgan hur va'dasidan ko'ra yuksakroq narsa berilgan ayollarga. U nima? Go'zallik berilgan. Ayol yer yuzida, dunyoda, dunyo hayotida agar bir dona ayol qolsa ham zargarga ish topiladi. Chunki tillaga ishqivoz ayol, go'zallikka ishqivoz ayol. Haqiqatda tabiatan shu. Unga shariat ruxsat beradi. Tabiatan go'zal bo'lishlikka, ipak kiyishligiga, tillo taqinchoqlar taqishligiga, ko'zlariga surma qo'yib yurishiga, qoshlariga o'sma qo'yib yurishligiga, hatto yuzlaridan noqulay tuklar chiqib ketsa, uni oldirishgacha ruxsat beradi. Eri uchun. Jannatda mana shu ayolning tabiatidan kelib chiqib go'zallik beriladi. Shunday go'zallik beriladiki, ayolga berilgan go'zallik hurlardan bir qancha chandon ortiq beriladi. Ya'ni faraz qiraylik, meni qo'limda hurlarim bo'lsa, 100 ta, 200 ta, 1000 ta, 70 ming ta hurum bo'lsa, o'zimni ayolimga almashmayman. Jannatda shunaqa maqom beriladi ayolga. Erkaklarga hur va'da qilinganidek, ayollarga hurlikdan ko'ra balantroq narsa va'da qilinadi. Go'zallik va'da qilinadi. Mana adolat, mana ilohiy ta'limot. Bu islom dinining ta'limotini ilohiy ekanligiga dalillardan bittasi bu. Shuning uchun ayollarni tabiatan bezanishga, o'zining jufti haloli uchun go'zal ko'rinishligiga sharoitlar qilib beradi. U go'zal ko'rinish Alloh yaratgan husnni asrash bilan. Mana bir joyim qishiq bo'lib qopti deb burnini operatsiya qildirayotganlari bor. Botoks qilib o'ziga maz ukollarni qildirayotganlar bor. Bular to'g'ri emas. Bular tibbiy jihatdan ham mutlaq yomon narsalar. Botoksga harakat qilayotgan ayollarimiz, qizlarimiz ko'zingizni ochinglar. Bugungi kundagi statistikalar asosiy rak chaqiradigan ishlar bular. Buni tibbiyot aytibdi. Va asl Alloh sizni yaratgan husnni buzish u. Quloqni teshish ham bu tabdili xalqilla o'zi. Quloq shundoq yaratilgan, uni yangi boshqa qilib ko'rsatish, ko'rinish qilish usuliga ko'ra tabdili xalqilla, lekin ijozat shu urush yuzasidan shunga ijozat bor. Bitta quloqni teshishlikka ijozat bor. Endi burnini teshish, tilini teshish, qoshini, yonoqlariga turli ziraylarni taqib olishlik bu haddan oshish hisoblanadi. Profil nomi biroz xunuk ekan. Xafa bo'lmaslar, profilni shunaqa qo'yib olibdilar. Savolni o'zim o'qiy qolaman. Savollari biroz ahamiyatliroq savollardan. Aytayaptilarki, assalomu alaykum. Mening bir savolim bor edi. Mening otam 1 yil oldin insult bo'lgan edilar. Hali ham yaxshi oyoqqa turganlari yo'q. Xudoga shukrki, hayoli hayotlab desa kerak. Oyoq qo'llari yaxshi ishlaydi. Bir yil ichida 3 marta insultni boshdan kechirdilar. Har safar o'zim ukolni qildim, dori ichirdim. Otam ukoldan qo'rqqani uchun meni rosa so'kib urishardi. Hattoki qarg'agan ham.
o'zini bilmay hayoli joyida mastdi deyaptilar. Savolim shuki, otamning qarg'ishi nima bo'ladi yoki o'tadimi, yo'qmi? Iltimos agar joiz bo'lsa javob bersangiz deyaptilar. Ota-onaning qarg'ishi ota-onaga munosib xizmat qilmaslik oqibatida qarg'alsa o'tadi. Qarg'ish haqiqiy qarg'ish bo'lsa o'tadi. Bo'lmasa u o'tmaydi. Xususan xayoli o'zida bo'lmagan, taklif saviyasidan, ya'ni aqli hushi joyida bo'lmay turgan odamning bunday noqulay, noma'qul gaplarni gapirib yuborishligi farzandga nisbatan ta'siri yo'q. Bu albatta siz otangizga xizmat qilishingizda davom eting, ularni tibbiy jihatdan yaxshi bo'lishligiga harakat qilavering. U narsalar ilg'o deyiladi, ya'ni jahl kelganda aytilayotgan yoki aql hushida bo'lmay turgan paytida aytilayotgan narsalar. Ota-onaga, ota-ona og'zini to'ldirib yoki qo'lini ko'tarib duo qilib qarg'ab o'tirishi shart emas. Ota-ona yaxshilik farzandidan ko'rsa, shu qalbida shu farzandidan rozi bo'lsa, o'sha farzand Allohni nazdida ota-onasiga yaxshilik qilgan savobini olaveradi. Dunyoda va'da qilingan umri uzoq bo'lishi, rizqi baland bo'lishligi bilan mukofotlanaveradi. Lekin ota-onaning ko'ngli og'risa, qalbi og'risa, farzandini shar'iy nuqtai nazardan, haqiqiy to'g'ri ma'noda yaxshilik qilmasa farzand ota-onalarga, tilini uchida men sizni yaxshi ko'raman deyishligi o'tmaydi. Otaning qalbi, onaning qalbi og'rib qoladigan bo'lsa, uni qo'lini ko'tarib duo qilib qarg'ab o'tirish shart emas. Shunda ham u bolaning dunyosi ham, dunyodagi rizqi roziga ham ta'siri bor. Shuning uchun bunaqa narsalarda ota-onaning ko'nglini topishga harakat qilish kerak. Masalan, deylik, boshqa bir insonlarga muboh munosabat ota-onaga nisbatan qilinganda savobga daxil bo'ladi. O'zi muboh qilsa savob emas, qilmasa gunoh emas ishlarga aytiladi. Ota-ona muboh ishlarni talab qilsa, u vojibga aylanadi. O'zi muboh amal vojibga aylanadi. Shuning uchun ota-onaning ko'nglini topishga harakat qilish kerak. Bunga o'xshagan bu profildan savol bergan birodarimizni savoliga o'xshagan holatlarda u ota-onaning hayoli joyida bo'lmasdan turib qilayotgan gap-so'zlari, og'zidan chiqayotgan gaplar uncha ta'sir kuchiga ega emas. Yana bir ajib savol bor bu yerda. Profilni raqam bilan belgilabdilar. 7777-555-1555 ekan. Ko'rinishdan Rossiya nomeriga o'xshayapti. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Mani savolim quyidagicha. Hozirgi kunda Telegram internet tarmoqlarida ommalashayotgan va bahs munozaralariga sabab bo'layotgan savollardan biri, ya'ni beva ayolga ayolni o'z xohishi bilan yaqinlik qilsa savob bo'ladi. Bu gap nechog'lik to'g'ri? Javobingiz uchun oldindan rahmat debdilar. Mana shu buzuq tushuncha. Buni avval ham aytganmiz. Allohdan qo'rqmaydigan, shariatni nuqtai nazariga olmaydigan ba'zi buzuq odamlarning tarqatgan gapi bu. Nikoh qilinmasdan turib, o'rtada shar'iy halol munosabatlar o'rnatilmasdan turib, beva ayolni ko'nglini olsang savob bo'ladi degan gapni bunaqangi buzuq tushunchaga burib ishlatishlik mutlaq harom. Bunga e'tiqod qilsa inson dindan chiqadi. O'zi asli bor. Beva ayolni ko'nglini olsa savob bo'ladi degan gap umumiy ma'noda bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mashhur sahih hadislarning birida ushbu ma'noni aytganlar. Beva qolgan ayolni nafaqasi bilan harakat qilib yurgan odam Alloh yo'lida yurgan odam bilan teng deganlar. Fi sabilillah. Jihodga chiqib jang maydonida jang qilayotgan odam bilan bir xil bo'ladi. Mahallangizda beva bor, eri yo'q, o'sha bevaning yemog'i, ichmog'i, kiyim-kechagi, joy
ta'minotlari bilan ta'minlashga qiladigan harakatlaringizning hammasi savob bo'ladi. Bu o'sha zaruriy ehtiyojlarni qondirishlikka sarflanadigan mablag'ga tegishli narsalar. Fikri buzuq, tushunchasi buzuq odamlar bundan o'sha ayol bilan borib zino qilsang, o'sha zinoga savob yoziladi deb tarqatib yurishadi. Buzuq tushunchadagi, buzuq saviyadagi odamlarni o'zlarini tushunchasidan to'qib olgan qo'shtirnoq ichidagi haqiqati ularni. Masalan, shunaqa maqollar ham bor-ku, olimni aytganini qil, qilganini qilma degan. Olimning aytganini qil degani, olim sen qila oladigan saviyadagi amalni buyuradi senga degani. Qilganini qilma degani, sen u qilgan amalni qila olmaysan degani. Chunki olim bir ishni qilayotganda fatvosini bilib, fatvosiga ko'ra ergashadi. Abu Hanifa rahimahulloh najosati xafifani bir dirham miqdori 4.5 gram atrofidagi miqdorini afu deganlar. Shunaqa joy insonning kiyimiga shunaqa najosat tegib qolgan bo'lsa, o'sha bir dirham miqdorida bo'lsa afu deganlar. Lekin o'zlari undan kichikroq najos tekkanda kiyimlarini yuganlar. Shunda yonida turganlar aytishganki, siz buni afu degandingiz, kechirilgan, siz o'zingiz yuyapsiz deganda, u fatvo bu taqvo deganlar. Fatvo ommaga beriladi. Hamma qilishi kerak bo'lgan eng oxirgi chegara shu degani. Taqvo u siz ilmingizga, taqvoingizga, Allohdan bo'lgan umidingizni kuchi quvvatiga qarab o'zingiz amal qilaverasiz degani. Endi bugun bu saviya qay darajaga keldi? Maqolni qarang. Bevani ko'nglini olsa savob bo'ladi degani, u bilan zino qilsa savob bo'ladi deb tushuntirishyapti. Tarqatishyapti. Demak, bu gapni tarqatayotgan odamlar zinokor odamlar. Zinodan qo'rqmaydigan odamlar. Biroz vijdoni qiynalgani uchun bu gapiga shunaqangi maqollardan o'zlaricha qonun qoida to'qiyotgan odamlar. Allohdan qo'rqsin shunday odamlar. Atrofdagi yoshlarning zehnini bulg'amasin. Bevaning ko'nglini olish boshqa amallar bilan ko'nglini olish. Uyga ovqat chiqarish mumkindir, bozor uchalarini qilib berish mumkindir, kommunal to'lovlarini to'lab berish mumkindir, uyining devori yiqilib ketgan bo'lsa devorini urib berish mumkindir. U kamchiligi bor, bu kamchiligi bor, farzandlarini maktabga olib chiqish kerak, kiyim kechagini olib berish. Bu ham ko'ngil olishga kiradi. Bevaning ko'nglini olish deganda zinoni tushunayotganlar ne kadar razil insanlar. Ne kadar razil düşünçedeki adamlar ular. Eğer bevani köylünü alış, uşa er hatırlık münasebeti bilen köylünü alın adı dese, onu da nikahlasın, nikahlasın. Halal yol bilen nikahlasın. Uşa bilen köylünü alışım gerek deyilgen bulsa, sal cesur bulsun. Nikahı da uşlap, o işini kılsın. Nikohga olish rijollarning ishi, erkaklarning ishi. Erkak odam nikohiga oladi. Odamlarga e'lon qiladi, ommaga oshkor qiladi. Nimaga mas'uliyati bor? Ertaga u ayoldan javob beradi. Farzand tug'ilsa zimmasiga oladi. Meros masalalari, mahr masalalari, uy-joy bilan ta'minlash masalalari hammasini zimmasiga oladiki, u nikohlaydi. Zino nomardlarning ishi. Nimaga? Zinoda mahr masalasi qochiladi, boladan saqlanadi, uy-joy bilan ta'minlash yo'q. O'zini nafsini qondirish uchun hech kim yo'q paytida kechqurun borib yoki xilvatda borib hech kimga ko'rsatmasdan harom ishni qilib keladi. Bo'ldi, nafsi qongandan keyin qochadi. Nomardlarning ishi zino. Nikoh mardlarning ishi. Nikoh faxrlanadigan ish. Bevani ko'nglini olmoqchi bo'lsa nikohlab olsin. Nima qiladi uni zino qilib? Zinosini oqlash uchun bevani ko'nglini olyapman deb. Nima bunaqa shariatni dalillarini bulg'aydi bunday qilib?
yoshlarni fikrlarini buzadi. Noto'g'ri. Bu narsalardan saqlanish lozim. Alloh taolo insof, tavfiq bersin. Avazbek Baxtiyarovich degan birodarimizdan savol. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Sizga bir savolim bor edi. Hamma har xil gapiradi. Rasmga tushish to'g'risida, rasm chizish haqida bir domla gunoh dedi. Agar rasm chizish gunoh bo'lsa, rasmga tushish ham gunoh bo'lmaydi. Chunki rasmda ham, rasmga ham tushishda qo'limizni ishlatamiz-ku. Shu savolga aniq javob topolmayapman debdilar. Rasm musavvirlik, tasvir san'at deyiladi, ya'ni surat chizish. Surat jonli narsalarning suratini chizishdan shariat qaytaradi. Jonli narsalarni, xususan insonning rasmini, hayvonlarning rasmini, jonli suratlarni chizish, ruhi bor narsalarni chizish shariat qaytaradi. Musavvirlarni qiyomatda azoba qattiq bo'lish to'g'risida sahih hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu to'g'risida qattiq ogohlantirganlar. Musavvirni Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida chizgan suratlariga jon kiydirishlik, jon kirgizishligini talab qiladi. U jon kirgiza olmaydi. Jon kirgiza olmagani qadar azoblanadi. Bu degani doimiy azobga tushadi degani. Hadis shariflarda bu bor. Lekin foto bilan, bugungi kundagi foto obyektiv bilan suratni farqi bor. Fotoga ijozat, ruxsat bor. Foto bu bizni aksimizni oynada ko'rishdek gap. Mana hozir men bu yerda o'tiribman. Meni aksim. Ekranda aks qilyapti. Ya'ni aks degani shu ziddim shu. Aynan o'zimni aksim. Oynaga tikilsangiz ham shu aks bo'ladi. Shu aksni obyektivga joylab qo'yishligini foto uslubi deydi. Bu musavvirlikka aloqasi yo'q. Bunda chizish yo'q. Bor narsani kopiyasini chiqarish, ya'ni aksini chiqarish. Oynaga tikilgandek gap. Faqat bunda shariat ulamolarimiz isrofni oldini olishlikka tavsiya berishadi. Isrofni oldini olishlik, huda behudagi bunaqa rasmlarni tushavermaslikga aytishadi. Bunda ham ba'zi ulamolar qattiq olishgan, bu ham musavvirlikka kiradi degan, lekin pasport masalalari, dokument masalalariga fotoga ruxsat bor. Umumiy ma'noda estalik uchun ham ba'zilar tushishligini muboh ma'nosi bor. Buni tasviriy san'at, surat chizishlik mavzusiga aloqasi yo'q. Suratni, jonsiz narsalarni chizishlikka ijozat bor. Ba'zilar aytadiki, Kamoliddin Behzod chizgan-ku, falonchi chizgan-ku, pistonchi chizgan-ku deyishadi. Shariat Kamoliddin Behzodning qilgan ishiga suyanmaydi. Agar Kamoliddin Behzod chizgan bo'lsa, qolganlarga ruxsat degan gapni bermaydi. Butun olamlarning Parvardigori Alloh subhanahu va taolo payg'ambari sallallohu alayhi va sallam orqali bizlarga bu narsalarning hukmini yetkazdirgan. Biz hujjat o'laroq Qur'oni Karimni va hujjat o'laroq sunnati saniyani olamiz. Hozir ba'zi toifa chiqdi. Beqadr toifa, besunnatlar sunnatni inkor qiladi o'zicha. Ularning sunnatni inkor qilishligidagi g'arizasi ham bor, maqsadlari bor. O'zlarining qilib yurgan harom ishlarini sunnat orqali qaytarilganligi uchun sunnatni inkor qilishyapti. Qur'onga ergashamiz deyishlari yolg'on ularni. Sunnatga ergashamiz, Qur'onga ergashamiz degan gaplari ham yolg'on. Ular nafslariga ergashishadi. Nafslariga muvofiq kelmaganligi uchun hadisi shariflarga ergashmayapti ular. Bittasi otarchi duxoba ishton. Otarchiligi shar'iy nuqtai nazardan noto'g'riligini ko'rib qoldi. Hadis shariflarda salaf ulamolarining dalillariga ko'ra bu otarchini qilib yurgan fosiqliklari oshkor bo'lib qoldi. Nima qildi? Qur'onda yo'q-ku bu narsalar dedi, men Qur'onga ergashaman deb oldi. Aslida Qur'onga ham ergashmaydi. Aslida Qur'onga ham ergashmaydi.
Ular afaraayta manitta khada ilahahu hawa ayatini yeryüzdagi tamsilchilari bular. O'zining havoyi nafsini iloh qilib olganlar. Havoyi nafsi nimani buyursa, o'shani qiladi. Havoyi nafsiga nima yoqsa, o'sha unga ma'qul. Havoyi nafsiga nima yoqmasa, u uni inkor qilaveradi. Yana shariat nuqtai nazaridan Qur'on hadis Qur'on oyatlariga ko'ra gapiryapman, deyishi odamni kulgusini qistatadi. Qanaqa oyatga qarab ko'ra gapiradi bular? Qur'oni Karimda ati Alloh va ati ur-rasul har doim yonma-yon kelgan. Hamma oyatlarda qayerda ati Alloh kelgan bo'lsa va ati ur-rasul kelgan yoki ati Alloh va rasul kelgan. Allohga itoat qilish Allohning rasuliga itoat qilish bilan yonma-yon kelgan. Vav kalimasi bilan kelgan. Vav atf atfiyani bildiradi. Atf degani mug'oyarani bildiradi arab qoidasida. Allohga itoat qiling va uning rasuliga itoat qiling. O'shatdagi va Allohga itoat qilish bilan rasuliga itoat qilishlikni farqi borligini bildiradi. Mastar manba bitta ilohiy ta'limot hammasi, lekin Allohga va uning rasuliga itoat qilishlikda ikkita zikr qilishligi alohida ta'kidlashi sunnatni hujjatligiga dalil bo'ladi. Agar faqat Qur'onni o'ziga itoat qilish kerak bo'lganda, atiyulloha derdi bo'ldi, to'xtardi. Allohga itoat qiling derdi bo'ldi edi. Va uning rasuliga itoat qilishdan ko'zlangan maqsad Qur'on va sunnatga itoat qilishlikni ifodalaydi. Shuning uchun tafsir ma'nosida hadis shariflarda kelgan, man qilingan bu narsalarni uni ehtiyot bo'lish kerak, lekin foto suratlarga ijozat bor. Farruh Shahruhon Milk MCJ degan profil ekan. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Men bir qiz bilan 4 yildan beri juda qalin do'stmiz. Hozirgacha u qiz bilan telefonda ham yuzma-yuz ham ko'p gaplashamiz. Maktabga ham billa boramiz. Uydagilar ham to'g'ri tushunishadi. Endi men shu qiz bilan gaplashsam bo'ladimi? Yo bo'lmaydimi? Qo'l berib so'rashamiz xolos, do'stona gaplashamiz. Javob uchun rahmat debdilar. 4 yildan buni gaplasharkansiz. Yana gaplash so'rayapsiz-da endi bitta shunaqami? Yana gaplashsam bo'ladimi deyaptilar. Shariat qiz bilan yigitni do'stona gaplashishligini ma'qullamaydi. Do'stona gaplashish yo'q shariatda. Yo nikohingizga olib er-xotin bo'lasiz yoki zarur ishingizni bajarib bo'ldi ketasiz. Qo'l berib so'rashlik nomahram bilan ham joiz emas. Oysha onamizdan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qasamki birorta begona ayolni qo'lini ushlamaganlar deganlar Oysha onamiz. Nikohingizga olganingizdan keyin bo'laveradi joiz. Lekin nikohingizga olmasangiz, bunaqa qilib gaplashib yurishingiz yaxshilikka olib bormaydi. Shariat ikkita begona jins bitta joyda tursa, uchinchisi shayton degan ogohlantirishi beradi. Uchinchisi shayton degani shayton bor joyda fahsh, zino, qotillik hamma narsa yuz beradi. Zino bilan qotillik yonma-yon yuradi. Ko'pchilik zinogacha borib ishqivoz bo'lib gaplashib, undog'ida, mundog'ida degan gap-so'zlar bilan do'stonamiz biz, ota-onamiz biladi qilib boradida, keyin Alloh ko'rsatmasin zino qilib qo'yadi. Undan keyin bola bo'lib qolish ehtimoli bo'lsa, bolani o'ldirishga harakat qilishadi. Chunki ota-ona bilsa ham, u o'rtada nikoh mavzusiga ko'p ruxsat bermay qolishi mumkin. To'y bo'lmay qolsa zino bo'ldi. Zinodan keyin bola bo'lib qoladi. Endi nima qiladi? Qatl boshlanadi.
Bolani oldirasam deydi. U oldirsa bitta bola o'ldiryapti. Oldirmayman desa, endi u bola qizni o'ldirish harakatiga tushadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Rahmon bandalarini sifatlaganda ularni maqtab وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ degan. Nohaq bir jonni qatl qilmaydilar va zino qilmaydilar. Nohaq bir insonni o'ldirish bilan zino qilishlikni Xudoy taolo Qur'oni Karimda yonma-yon zikr qilyapti. Nimaga? Bu shunday jinoyatlar turiga kiradiki, doim yonma-yon bo'ladi. Har qanday jamiyatda qotillikni asoslari, sabablari 80-90%gacha zino orqasidan bo'ladi. Qatl qilishlik, qatlga olib boradigan narsalarning 50%dan ko'pi, 60-70-80% zinoning oqibatida. Xotinini qizg'anish yoki birovni xotini bilan bo'lishlik, mashinga o'xshagan harom ishlarning oqibatida kelib chiqadi. Do'stona gaplashib yuribmiz degan gap bilan boshlansa-da, oqibati yaxshi emas buni. Shuning uchun yoshlarimizga tushuntirishimiz kerak. Ota-onamiz biladi, ular to'g'ri tushunadi degan gap ota-onalarga kaltak aslida. Bu savolni berayotgan, maktabga borayotgan yosh bola bu. Lekin bu bolaning ota-onasi bor. Bu bola yurgan qizning ota-onasi bor. Uni aka-ukalari, erkaklari bor. Ko'zimizni ochaylik. Qizimiz bormi, singlimiz bormi, opamiz bormi, kim bo'lishidan qat'i nazar ayollarimizni begonalar bilan gaplashib yurishni oldini olishimiz kerak. Zarurat yuzasidan ba'zi mavzularda zaruriy, ehtiyojiy mavzularni bo'lishi mumkin. Savdo-sotiq masalasi bor. Ba'zan zarurat ba'zi narsani so'rab qolish bor. Bunga o'xshagan narsalarga gap yo'q. Uni ijozati bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning juhti halollaridan sahobalar hammalari kelib fatvo so'rashardi. Ayollar bilan bo'ladigan bunga o'xshagan munosabatlar umumiy ijtimoiy munosabatlarga shariat ruxsat beradi. Lekin do'stona gaplashyapmiz, ota-onamiz to'g'ri tushunadi, qo'l berib so'rashyapmiz xolos degan bahonalar shariatning harom qilgan narsasini halol qilib bermaydi. Bular jinoyat unsurlari insonni zinoga olib boradi, zino oqibati qatliga olib boradi. Shuning uchun bunga o'xshagan narsalardan saqlanish lozim. Badi'a degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum, sizlarga savolim. Qish kunlari er-xotin yaqinlik qilgach, g'usulda boshqa suv olmasdan mask tortib qo'yaversa bo'ladimi? Javob berishlaringizni iltimos qilardim. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Bu biroz mubhamroq savol. Mubham degani voqealikni, hodisani to'la tushunib keyin javob berish kerak. Avvalo er-xotin qish kunlarida ham sharoit qilish kerak. Er sharoitini qilib berish kerak. Qish kunlarida bunga o'xshagan bir savolni hazratga berishgan. Alloh rahmat qilsin, ajoyib zirak zot edilar. Shunga o'xshagan savol berishgan. Qish kunlarida er-xotinlik munosabatlaridan keyin g'usl qilishga sharoit yo'q. Shunaqa paytda junub bo'lib qolsa nima qiladi? Deganda hazrat oldin sharoitni qilib qo'yib, keyin junub bo'linglar deganlar. Shu oldin sharoitni qilish kerak. Sharoitni qilib noqulayliklarni ketkazish kerak. Kun sovuq ekan deb boshiga mask tortib ketaverishligi joiz emas. Ikkita sochning orasi quruq qolib ketsa junublikdan chiqmaydi. Ikkita sochning orasiga suv yetmasa junubligidan chiqmaydi, o'qigan namozi namoz bo'lmaydi. Xususan bugungi kundagi shahar sharoitlari, qishloq sharoitlarida bunga o'xshagan suvni isitish
sharoit qilish imkoniyati bor. Bu imkoniyat bo'la turib, bor bo'la turib, boshimga mast tortib olsam bo'ldimi deb ketish joiz emas. Erkaklarga mutlaq joiz emas. Lekin ayollarda istisno bor. Ayollar sochlarini o'rib olsalar, er-xotinlik munosabatidan oldin o'rib, bitta qilib chiroyli o'rib olgan bo'lsalar, boshlarining soch chiqadigan joyini o'zini ho'l qilish kifoya. Sochchi hammasini ho'llash shart emas. Hozir sochlar ham vayron bo'lib ketdi o'zi. Ayollarning sochlari parvarish qilish qiyin deb kesib tashlashyapti. Dangasalik oqibatida. U sochlar endi o'rishga ham yaramayapti ba'zilar, ba'zi holatlarda. Shikoyatlar shu yuzdan bor. Lekin sochi uzun bo'lsa, u sochini o'rib olsa, o'rib olingan sochni yechish shart emas, boshni o'ziga suv yetkazish kerak. O'shanda ham boshga mast tortib qo'ysa bo'ldi emas. Boshni albatta yuvish kerak. Endi shunaqa sharoit bo'ladi. Savolni bu hamligi uchun men sizni kengaytiryapman. Shunaqa sharoit bo'ladi, suvni ishitishga sharoit yo'q. Cho'milishga sharoit yo'q. Sovuq, cho'milsa jarohati bo'lsa yoki kasal bo'lsa kasalligi ortib ketishi mumkin. Bunaqa vaziyatlarda suv tegizmasdan tayammum qilsa ham bo'laveradi. Tayammum shunday amalki, u tahoratsizlikni kattasi-yu kichigini o'rniga xalifa o'rinbosar bo'la oladi. G'usl vojib bo'lgan odam ham suv yo'q, suvga imkoniyati yo'q, yoki suv boru isitishga sharoit yo'q, sovuq, g'usl qilsa kasal bo'lish ehtimoli ko'rinib turibdi. Unaqa vaziyatlarda tayammum qilish bilan kifoyalanadi. Har yerini, har joyiga suvni yetkazib, boshiga mast tortib qo'ysa bo'ldi degan gap to'g'ri emas. Hech bitta fiqhiy qoidaga to'g'ri tushmaydi bu. Yuqorida aytganimdek, ayollar sochlarini o'rib olgan bo'lsalar, sochning chiqar joyini, boshni o'zini ho'l qilishliklari shart. O'sha g'uslni biroz ayollarga yengillik jihatida berilgan fatvosi hisoblanadi. Qaytaramiz yana o'sha hazratni gaplarini qaytarib aytamiz. Oldin sharoitini qilib, keyin junub bo'lish kerak. Eng ma'qul javob shu aslida. Sharoit hozir juda og'ir emas. Sharoit og'ir emas. G'uslni tahoratdan farqi bor. G'usl isoba degani o'zi. Ya'ni g'uslda isobat, suv yetib borsa bo'ldi. Tahoratda isola bo'lish kerak, ya'ni suv oqish kerak. Yuvilish kerak bo'lgan a'zolar ustidan suvni oqib o'tishligi tahoratda farz qilingan. G'uslda yuvilish kerak bo'lgan a'zo ustiga suv yetib borsa bo'ldi. Shu g'usl hisoblanadi. Demak, bundan nima kelib chiqadi? G'uslga hozirgi sharoitda ikkita bakalashkadagi suv yetadi. Ikkita bakalashkadagi suv bilan inson g'usl qila olishligi mumkin. Shunaqa sharoitlarda buni imkoniyatini qilsa bo'ladi ya'ni. Suvni yetkazsangiz bo'ldi, suv yetib borsa bo'ldi. Oqib o'tish shart emas. G'uslni yengil tomonlardan biri ham shu Hop. Hop, Bekmirza Tursunbayev degan. Profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum qora aka. Sodiq Samarqandiy kim? Zufarning ustozimi debdilar. Sodiq Samarqandiy degan bir ahli ilm kishi borlar. Turkiyada yashashadi hozir bilishimcha. Zufar bu Misrda bir ko'zga ko'ringan edi. Hozir yana berkinib olib, ko'proq fitna tarqatishlik uchun harakat qilib yurgan xavorij toifalarining bugungi kundagi o'zbek zabon namoyondalaridan biri.
Dastlab bu Sodiq Samarqandiy Hafizahullohni shogirdi sifatida tanilgan edi. Keyin ma'lum bo'lishicha Sodiq Samarqandiy bundan o'zining baroatini e'lon qilgan. Meni shogirdim emas, shogird deb tan olmayman degan deyapti. Bir soatcha gaplashib nasihatga chaqirgan, nasihatlarini bir tiyinga olmagan Zufar degani. Bu hozirgi o'rinda Abdulloh Zufar degan bola eng xatarli xavorijlardan biri hisoblanadi. Ilmiy ma'noda usullar yo'q, ijtihod da'vosida yurgan da'vogar qo'lida dalili yo'q. Ijtihodga dalili yo'q da'vogarlardan. Da'vogar dalil keltirish kerak o'zi. Da'voga dalili yo'q. O'zini mutlaq haq yo'ldagi yagona mujtahidi mutlaq qilib sanab o'rtaga qo'yib olgan. Qolgan kim unga qarshi gapirsa, xatolarini aytsa, ijtihodiy ma'noda islomga, musulmonlarga zarari tegayotgan gaplarini gapirsa, ularni hammasini mushriklarga, munofiqlarga, yahudiylarga tenglashtirib oladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makka davrida mushriklar Payg'ambar alayhi salatu vasallamga ilmiy bahslarda, munozaralarda kuchlari yetmasdan turib ahli kitoblardan borib so'rashgan. Bizda shunaqa odam chiqdi, unga nima desak bo'ladi, gapini eshitsak bo'ladimi degan gaplarni so'rashgan. Shu hodisani gapirib bu Abdulloh Zufar. Shu hodisani gapirib o'sha hodisadagi payg'ambar alayhi salatu vasallamning maqomiga o'zini qo'yyapti. U payg'ambar alayhi salomning maqomida ekan. Bizdan Abdulloh Zufarning suhbatini eshitsam bo'ladimi deb so'ragan odamlarni mushriklarga tenglashtiryapti. Makka mushriklariga. Biz Abdulloh Zufarning jaholatini usulda, ilmda, furu'da, qoidalarda mutlaq islom shariatini boshlang'ich eshigini ham kirib ko'rmaganligini isbotlab gapirsak, bizni o'sha ahli kitoblarga o'xshatyapti. O'xshatishni qarang. Yer yuzida yagona haq yo'lda Abdulloh Zufar degan bola bor o'zicha. Unga qarshi hamma yo yahudi, yoki Makka mushriklari, yoki nasroniylar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga yahudiylar zinokorning jazosini so'rab kelishgan. Zinokorga qanaqa jazo beramiz? Deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Tavrotda nima bo'lsa, o'sha hukmni qilinglar. Ha, Tavrotda qamashmi nima deb aytishgan. Yo, Tavrotda toshboron bor deganlarda ular yo'q deyshgan. Qo'llari bilan bekitib olib ko'rsatishgan. Toshboron joyini. Qo'lini ochib ko'rsatganlar, mana toshboron deb. Mana shu hodisani ham gapirib berib, nima deyapti? Shu hodisani ham gapirib, hadis o'qigan, Qur'on o'qigan, ilm o'qigan shayx rahimahullohga o'xshagan ustozlarimizni o'sha yahudiylarga tenglashtiryapti. Mana manshilar islomning haqiqatini berkitib, hukumatlarga islomning haqiqatini berkitib berayotgan emish. O'sha haqiqatlarni ochib berayotgan payg'ambar alayhi salomning maqomida hozir Abdulloh Zufar emish. Xavorij bola juda ko'p musulmonlarimizning boshiga yetyapti. Ularning aqidasi bilan o'ynashyapti, e'tiqodi bilan o'ynashyapti. Dinda bir maqom topmasdan, shar'iy ilmlarda ma'lum bir kitoblarni oxiriga yetkazmasdan maydonga chiqib olib, mana biz haqiqiy haq yo'lda insonmiz deb odamlarni boshini aylantiryapti. Bundan mana men ogohlantiryapman. Bu gapimni eshitgan birodarlarimiz hammalaringiz atrofingizdagilarni ogohlantirishingiz kerak. Bu ummat mana shunga o'xshagan ichimizdan chiqqan xavorijlar, musulmon ular ham. Masalan, men biror marta Abdulloh Zufarni kofir yoki munofiq deganim yo'q. Lekin Abdulloh Zufar biror marta meni musulmon degani yo'q. Yo munofiq deydi, yoki yahudi deydi, yoki nasroniy deydi, yoki mushrik deydi. Biz bilan farqimiz, ular bilan farqimiz shu. Biz ularni kofir demaymiz, xavorij deymiz.
Havarijlik bid'at toifasi, aqidada buzilgan toifa. Hashaviylikdan kelib chiqadi. Zohir rivoyatni olib olib, o'zini havoyi nafsi bo'yicha fatvo qiladi. Ogohlantirish kerak bundan. Ogohlantirish kerak. Yaqinda o'tgan 1 yil oldingi eslatma keldi, ya'ni Facebook tarmog'imizda o'sha yo'l harakati qoidasini buzgan odam GAIga pora bersa bo'ladimi desa, u pora emas u. GAIlar it, xohlagancha pulni berib chiqib ketaverasan degan fatvosi bor edi qo'shtirno ichida. Xuddi shu saviyada boshqa hamma fatvolar ham shunga o'xshaydi. Mana shunaqangi usulda beradi. Shuni tarafini olayotgan bolalar bor. Ya'ni ko'zi ochib shuni ko'rganda yangi turmushga chiqqan qiz ko'zi ochib ko'rgan eridan voz kecha olmaganga o'xshab, bular ham shunaqa voz kecha olmaydi bundan. Unga uzr qidirishyapti, uzr. Buzganligini ochiq oydin aytib turibdi. Yo'l harakati qoidasini buzsa deyapti. Poraga fatvo beryapti. Pora emas, beraver deyapti. Birovning haqqini yeganga pul bersa pora bo'ladi. Bu birovning haqqi yo'q deyapti. Nimaga birovning haqqi yo'q? Qizilda o'tib ketyapsiz, nargiz yashilda kelayotgan odamning haqqi-ku, u ham shoshilyapti. Uni haqqini yeyapti bu yo'l harakatini buzgan. Haq deganda tushunchasi yo'q. Istilohni bilmaydi. Usul qoidasi yo'q, qatga nimani tushirishni bilmaydi. Shuning uchun o'zi yomon ko'rgan odamlarni hammasini it, mushrik, yahudi, nasroniy deyuradi. Xavorijlarni yagona agar namoyondasi bo'lsa shu Abdulloh Zufar. Ikkita bo'lsa bittasi shu. Uni ustozi deb aytilayotgan Sodiq Samarqandiy baroatini e'lon qilgan. Yo agar shogirdim shu obola deydigan bo'lsa biz bularni hammasidan baroat e'lon qilamiz. Musulmonlarni boshini aylantirayotgan, musulmonlardan yangi islomni, shariatni endi o'rganmoqchi bo'lganlarni umriga, hayotiga, aqidasiga zomin bo'layotgan odam mana shu Abdulloh Zufar. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Buni har deb har safar so'rashganda ogohlantirib ketyapmiz. Inshaalloh manfaati ham bor. Ko'pchilik bu xavorijning asl yuzini ko'rdi, ko'ryapti. Qadimda bir podshoh bo'lgan ekan, o'zini eng yaqin maslahatchilaridan bittasini chaqirib, undan so'rabdi. Bugun kechasi bilan uxla olmadim-u, bir narsani so'ramoqchiman. Qaysi biri ma'qulligi to'g'risida menga javob bersang. Shuncha maslahatchim bor, bular ichida seni aqling sobitroq, sendan yaxshiroq maslahat chiqadi deb sendan so'rayapman. Ha, nima bo'pti, qo'ldan kelgan javob beraman inshaalloh. Nima savol desa, aytibdiki, insonga beriladigan muqaddas tushuncha afzalmi yoki nasiba afzalmi? Ya'ni qaysi biri a'lo turadi, qaysi biri afzal hisoblanadi? Deganda maslahatchi vazir aytibdiki, albatta muqaddaslik afzal hisoblanadi. Desa podshoh kulibdi. Isbotlaysanmi debdi? Isbotlayman. Bo'lmasa deb ertasi kuni bozorga chiqishibdi-da, bozorda bir hammollik qilib yurgan, ko'chada birovlarning yukini ko'tarib tashib oborib oylikka pul ishlayotgan odamni chaqirtiribdi-da, cho'miltirib, ovqatlantirib, chiroyli kiyimlarni kiydirib, boshiga toj kiydirib vazir qilib qo'yibdi. Nasiba bu. Bir kunda vazir bo'lganini ko'rganda podsho aytibdiki, mana bu nasiba debdi. Ko'rdingmi, nasibani bir kunda bir odamni hammollikdan vazirlikka ko'tarib qo'ydim debdi. Endi sen aytgan gapingni isbotla. Desa, xo'p debdi, menga bir kun muhlat bering. Borib, bozorga borsa bir eshak turgan ekan. U eshak endi kir, chir, har turli ekan.
odamlarni qarovidan qolib ketgan chekkada bozorda ortgan pichoqlarni yeb hukm ko'radigan eshak. Haligi eshakni oldiga borib vazir u yog'idan silab, bu yog'idan silab, peshonalarini silab, yuzidan o'pib shunaqa bir mulozamat qilib qopti. Qisqa atrofdagi odamlar hayron bo'pti, bu vazirga nima bo'ldi? Nimaga bunaqa qilyapsiz? Desa, "Ha bu eshakni tanimadinglarmi?" "Yo, tanimadik." "Ha bu eshak falon payg'ambarni yelkasida ko'tarib yurgan eshak-ku bu. Buni falonchidan rivoyat qilingan, piston kitoblarda kelgan, bu falonchi payg'ambarni ko'targan, buning jasadi muborak payg'ambarning jasadiga tekkan." Desa, biri odamlarni kelib eshakni oyog'ini yuvish boshlabdi, biri ustiga to'n kiydiribdi. Xullas, eshakni muqaddas qilishib, alohida bino qilishib, odamlarning uyidagi eng laziz taomlarni yeydigan maqomga chiqibdi eshak. Shunda podshohga vazir aytgan ekanki, "Siz mana bu hammolni bir kunda vazir qildingiz, nasiba berdingiz. Bir kunda buni vazirligini olib qo'ya olasiz. Men mana bu eshakni bir kunda muqaddas eshakka aylantirib qo'ydim. Endi buni ustidagi muqaddas tushunchasini siz ham yechib ola olmaysiz. Butun xalq uni muqaddas deb bilyapti." Muqaddaslikni siz aytayotgan nasibadan ustunligi shu. Endi siz ham buni muqaddasligini tortib ola olmaysiz. Xalq buni muqaddas deb bilyapti. Bu nima misol qilyapmiz buni? Odamlar bu xavorijiylik tushunchasini din nomidan rivoyat falonchida rivoyat qilingan pistondan kitobda kelgan deb o'zini tushunchasi bilan aytib o'zini muqaddaslashtirib olyapti shular. O'zi asli ko'rsangiz, o'zida unaqangi saviya yo'q. U nasiba sifatida emas, odamlar ichida o'zlari tushunmay, o'zlari bilmay, asosiga ergashib topolmasdan shunga o'xshagan odamlarni ahli ilm faqat oyatdan gapiryapti, faqat hadisdan gapiryapti deb muqaddas qilishib adashib yurishibdi. Bundan ogohlantirishimiz kerak. Asl ilmga asl yo'nalish bilan borishimiz kerak. Nima desa ergashib ketavermasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zi insof, tavfiq bersin. Shohruxbek degan birodarimiz. Onamni ko'p ranjitaman. O'zimni bilmay qolyapman. Shu ishni qilib turganimda deyaptilar. Noto'g'ri qilar ekansiz. Onani ranjitmang. Qani onam bo'lsaydi-yu, boshimga ko'tarib olib hech qachon yerga qo'ymasam, qani onam bo'lsaydi-yu, barcha boyliklarimni onamning oyog'i ostiga tashlasam, qani onam bo'lsaydi-yu, butun dunyoning tashvishlarini yelkamga ko'tarib bo'lsa ham onamning xizmatini qilsam degan millionlagan insonlar bor. Bu orzulariga yetisha olmaydi. Onangiz oldingizda bo'p turib, ularni ranjityapman, o'zimni bilmay qolyapman deyishdan xijolat qiling, uyaling, qo'rqing Allohdan. Onaning haqqini ado qila olmaysiz hech qachon. Bir inson onasini yelkasiga ko'tarib hajga olib boribdi piyoda. Haqqini ado qildimmi Hazrati Ibn Umardan so'ragan. Deganda bir kechalik bedorligini haqqini ado qilganing yo'q degan. Bir kechalik bedorligini. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo "Vala taqul lahuma uffin" degan. Ota-onangga uf demagin degan. Uf kalimasi o'zi ikkita kalima. Ikkita harf. Agar ota-ona norozi bo'ladigan shu ikkita harfdan ko'ra ham pastroq bir amal bo'lganda edi, Alloh taolo Qur'onda uni ham zikr qilardi. Eng pasti, eng ota-onaga qilib bo'lmaydigan ishlardan eng pasti uf. Ota-onaning oldida uf deb bo'lmaydi. Endi yuqorisini ko'ravering endi. Dalolatin nas degan qoida bor. Nas matn nimaga dalolat qiladi? Qur'oni Karimda Alloh taolo ota-onangga uf dema deyaptimi? Bu ufdan yuqoridagi hamma zajirlarni qilib bo'lmasligiga dalolat qiladi.
mantiqni o'qimasa, ilmni bilmasa, ota-onaga uf deb bo'lmaydi, ursa bo'laveradi degan gapni ham tarqatadi besunnatlar. Besunnatlarning ayni uslubi shu. Qur'onda uf demak degan xolos. Yana bir joyda o'sha besunnatlarni gapidan ta'sirlangan Qozog'istonda bitta odam chiqdi payg'ambarman deb. Cho'chqaning go'shti halol deb. Cho'chqaning go'shti emas, yog'i halol deb. Nimaga yog'i halol desa? Chunki Qur'onda cho'chqaning go'shtini harom degan, lahmal hindir degan. Cho'chqaning go'shtini halol, harom degan. Demak, yog'i halol bo'ladi deb fatvo aytibdi. O'sha besunnatlarni qo'shtirnoq ichidagi bugungi chiqqan mutanabbiylari, payg'ambarlik da'vosidagilari. Bu dalolatun nas degan qoidani bilmagan, o'qimagan odam Qur'onga ma'no aytishlikka haqqi yo'q. Wala taqul lahumu uffin degani ota-onaga ufki aytmagin degani undan yuqorini umuman qilib bo'lmaydi degani. Eng past zajir shu uf. Endi ota-onam onamni ranjitib qo'yibman deish bu badbaxtlik alomati. Birodarim gapimni eshitayotgan bo'lsangiz ko'zingizni oching. Ota-onasiga yomonlik qilgan odam keyin boshqa ishga harakat qilib o'tirmasin, yurmaydi ishi. Ota-onasiga yaxshilik qilib, ularni duosini qilib olgan odam dunyoda ko'p o'zini urintiravermasin. Hamma ishi o'ngiga kelaveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu savol so'raganlar. Ya Rasululloh Ayyul amal afdal deganlar. Amallar ichida qaysi biri afzal deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam as-salatu li vaqtiha deganlar. O'z vaqtida o'qilgan namoz. Summa ayyu deganlar. Undan keyin qaysi deganlarida birrul validayn deganlar. Summa ayyu undan keyin qaysi biri afzal deganda al-jihadu fi sabilillah deganlar. Alloh yo'lidagi jihad deganlar. Mana shu hadis Javomiul Kalim sifatini namunalaridan bittasi. Javomiul Kalim degani kalimalarni qisqa ma'noda, qisqa jumlalarda gapiradilar, ma'nosi butun olamga sig'maydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam amallar ichida eng afzali nima deganda namozni aytibdilar. Iymon o'zi afzal turadi, iymondan afzal yo'q. Nima uchun iymonni aytmadilar bu joyda desa, chunki namozni iymonli odam o'qiydi. Iymonsiz odam namoz o'qimaydi. Iymonli odam o'qiydi namozni. Namoz o'qiyaptimi, iymoni bor degan u. Shuning uchun namozni aytdilarki, iymon buni ichiga kiradi. Undan tashqari eng afzal amal namoz deganlari namozniki o'qigan odamdan boshqa yaxshiliklarni umid qilsa bo'ladi. Endi bir odam namozniki zoyi qildimi, undan boshqa yana omonat ma'nosida ko'p xiyonatlar chiqishi mumkin. Hozir biroz bu mavzuni tushunmay turibmiz. Chunki namozxon ko'ringan, o'zini namozxon ko'rsatayotgan odamlarning ko'plarining ichida ham bir-biriga xiyonatlar bor. Oldingizga keladi, o'zini namozxon ko'rsatadi. Oldingizga keladi, alhamdulillah, inshaalloh, assalomu alaykum va rahmatulloh deydi. Qarasiz, cho'ntagingizda pulingiz urib ketgan bo'ladi. Unga ishonasiz, unga yaxshilik qilgingiz keladi. U siz orqali obro imkoniyatlarini topgandan keyin bo'ldi, qiyomatda olasan deydi. Sen qiyomatga ishonasan-ki deydi. Bu narsalar ham juda achinarli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqiqiy namozxonni eng afzal amal ustidagi odam deyaptilar. Haqiqiy namoz u. Bir odam namozni o'qisa-yu, birovni aldayversa, namozni o'qisa-yu, birovga haqqini ado qilmasa, uning namozi haqiqiy Qur'on sifatlagan namozga tenglashmaydi. Nimaga? Alloh taolo Qur'oni Karimda nima dedi? Innas solata tanha anil fahsha'i val munkar val zikrullohi akbar dedi. Albatta namoz, innas solata, albatta haqiqiy namoz o'z egasini fahsh va munkar ishlardan nahi qiladi, to'xtatadi. Qaytaradi.
Allohni zikr qilishdagi eng katta zikr namoz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun namozni aytibdilar. Haqiqiy namoz shu. Haqiqiy bo'lmagan namoz ko'rinishida namoz ko'rinsa-da egatini jahannamga olib ketadi. Vaylul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Shunday namozxonlarga vayl jahannami bo'lsinki, shunday namozxonlarga jahannam, shunday namozxonlarning holiga voy bo'lsinki, ular namozlarini esdan chiqarishadi. Ya'ni namozning aslini esdan chiqarishadi. Fahsh va munkardan qaytarish kerakida namoz uni, lekin u unday qilmaydi. Namozni o'qiyveradi ko'rinishda. Bu yog'ida harom narsalarni ichib yeb ham qo'yaveradi, zinoni ham qilib qo'yaveradi, o'rtog'ini ham aldab ketaveradi. Kimga bo'lsa nimani bo'lsa ko'rsatib ketaveradi. O'shani asl namozning haqqini ado qilmaslik sifatida kelyapti. Shuni aytibdilar. Namoz har qanday yaxshiliklarning markazidagi asos. Qiyomat kunida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bandaning ilk qilinadigan hisob kitobini namoz deganlar. Avvalu ma yuhasabul abdu yawmal qiyamati hiya salah. Bandaning qiyomat kunidagi ilk avvalo qilinadigan hisob kitobi namoz. Bizni yelkamizdagi kitob yopiladi. O'sha kitob bizga beriladi. O'sha kitobning birinchi sahifasidagi so'roq-savol namozdan bo'ladi. Fa in wujida tammatan qubilat hiya va sa'iru amalihi. Agar o'sha namoz mukammal to'liq topilsa, har bir shartlari topilsa, u va boshqa amallari ham qabul qilinadi. Va in wujidat naqisatan ruddat hiya va sa'iru amalihi. Agar namozida nuqson bo'ladigan bo'lsa, u namozi uning yuziga uriladi, rad qilinadi. Va boshqa amallari ham qaytib beriladi. Ko'ryapsizmi, namozga bog'liq. Hayotda ham buni misoli bor. Masalan, o'qishga kirmoqchisiz, asosiy savol bor o'qishda. Asosiy savolga mumtoz javob bersangiz, haqiqiy javobni berib qo'ysangiz, qo'shimcha savollarning ahamiyati bo'lmaydi. Qo'shimcha savollar sizni yanada saviyangizni ko'rish uchun xolos. Asl haqiqiy savollarga javob bera olmasangiz, qo'shimcha savollar sizni haydash uchun, gapni tugatish uchun beriladi xolos. Asosiy savolga javob bo'lmagandan keyin qolgan amallar, qolgan savollarni foydasi bo'lmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shuni aytibdilar. Namozga biroz to'xtab, ko'proq to'xtab qoldik. Namozni ahamiyatini bildirib ketishlik uchun, lekin bizni urg'u berishimiz kerak bo'lgan ikkinchi afzal amal. Summa ayyu deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyingisida birrul validayn dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilish. Bir kalimasi ota-onaga nisbatan ishlatiladi. Bir kalimasi yaxshilik kalimasini xosrog'i. Masalan, yaxshilikni in ahsantum ahsantum va in asa'tum falaha. Yaxshilikni va ma jazaul ihsani illa al ihsan. Yaxshilikning mukofoti bor, ya'ni yaxshilik muqobil narsa. Bir kishiga yaxshilik qilsangiz, uning qaytish ehtimoli bor. Lekin bir kalimasi birrul validayinda ota-onaga qilingan yaxshilikning ota-onadan o'zidan qaytishligini kutilmaydi. Oldindan qilib qo'yilgan yaxshilik bu. Ya'ni ota-ona dunyoga keltirib qo'ydi sizni. Shu ota-ona sababli dunyoda keldingizmi? Endi siz qarzdorsiz. Bir yaxshilik qilib ulardan nimadir mukofot olish umidi yo'q sizda. Bir xosroq bu. Yaxshilikni boshqacha ko'rinishi bu. Ota-onaga nisbatan ishlatiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nimaga boshqalarni zikr qilmasdan ota-onani zikr qildilar? Birrul validayn. Chunki insonlar ichida yaxshilik qilishlikka eng haqli zotlar ota-onalar bo'ladi. Kim ota-onasiga yaxshilik qilsa, boshqalarga u odamdan yaxshilik kutaverasiz. Ota-onasiga yaxshi qaragan odam boshqalarga ham mehr-muhabbatli bo'ladi. Ota-onasigaki yaxshilikni sog'inmagan,
ota-onasiniki xafa qiladigan, ota-onasiniki qarg'ishida qolgan odam boshqalarga bag'ri qattiqlik qiladi. Boshqalarga albatta yomonlik qiladi, undan kutish mumkin. Shuning uchun Rasululloh ota-onani markazga qo'yib qo'ydilar. Birrul validayn dedilar. Ota-onangga yaxshilik qilish eng afzal amal dedilar. Birodarim, bu savolni berayotgan onamni xafa qilib qo'yibman deyotgan Shohruxbek degan profildagi birodarimiz. Ko'zingizni oching. Ota-onangizga yaxshilik qilmasangiz, atrofingizdagi odamlar ham sizdan nafratlanishni boshlaydi. Alloh subhanahu va taolo yuzingizda muruvvat nurini olib qo'yadi. Odamlar sizni ko'rganda sizdan jerkana boshlaydi. Ishlaringiz yurishmaslikka ketadi. Ota-onangizni norozi qilib dunyoda baxtli bo'la olmaysiz. Chunki markazda ota-ona turadi. Yaxshiliklarni eng haqlisi ota-ona. Bugun ota-onasini jerkib ko'chadagi ulpatlariga osh, sho'rva, qozon kabob qilib berib yurgan odamlar ko'zimizni ochaylik. O'sha oshni, o'sha sho'rva, o'sha qozon kabobni eng haqlisi ota-onangiz aslida. Ota-onasi och, tiriklik paytida 1 kilo qo'y go'shtini yeyishlikka zor. Vafot topgandan keyin 3, 7, 20, 40 qilib butun mahallani chaqirib osh beryapti odamlar. Ota-onaga yaxshilik emas bu. Bu odamlar yaxshi amal qilishmayapti. Ko'rinishdan qo'y so'yib, buqa so'yib odamlarga ihson tarqatgandek bo'lyapti. Bu yaxshilik emas bu. Ota-ona tirikligida yaxshilikka haqli. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ota-onaga yaxshilik qilish eng afzal amal deyaptilar. Uchinchisi al-jihadu fi sabilillah dedilar. Alloh yo'lidagi jihad. Alloh yo'lidagi jihad kalimasiga 2 soat, 3 soat to'xtasak ham mavzu tugamaydi. Jihad kalimasi 5ga yaqin ma'noni ifoda qiladi. Juda ko'p ma'nolarda ishlatiladi. Murodiflari bor. Asosiy ma'nolari harakat, vus'at, toqat, mubolag'a, qital ma'nolarini beradi. Ya'ni harakat qilish, qo'ldan kelgancha intilish, jiddiy jahd qilish, mubolag'ali harakat qilish, urushish, tortishish, bahslashish hammasi jihodga kirib ketadi. Jihod kalimasining musulmon maydonida har doim o'rni bor. Inson jihod kalimasidan ko'zlagan maqsad Alloh rozi bo'ladigan amallarni yer yuzida amalga oshirish, qoyim qilish. Eloi kalimatulloh deydi buni arabchada. Allohning kalimalarini oliy qilish uchun bo'lgan g'ayrati hamiyatidagi urinish jihod deyiladi. Inson yer yuzida himoya qilishligi lozim bo'lgan eng zarur narsa bu dini, iymoni, e'tiqodi. Dinini, e'tiqodi, iymonini himoya qilmagan odamdan hamma narsani sotish kutiladi. Shuning uchun Rasululloh jihodda aytib qo'yibdilar. Vatanini sotayotganlar ham iymonsizlar. O'zining birodarini sotayotganlarda ham iymon tushunchasida nuqson bor. Asl tushunchasi, asl iymoniy hamiyatini himoya qilgan yigitlardan, rijollardan, musulmonlardan boshqa yaxshiliklarni himoyasini kutish mumkin. Deyiladi. Hop, birodarlarimiz, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Oxirgi savol bo'yicha ota-onaga yaxshilik qilish ma'nosida to'xtaldik. Alloh subhanahu va taolo ota-onalarimizni tiriklarini, duolarini olib, xizmatlarini qilib ularning haqlarida yaxshiliklar qilib olishlikka kuch-quvvat ato qilsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam burni yerga ishqalsin, burni yerga ishqalsin, burni yerga ishqalsin deb 3 marta aytganlar. Kim ya Rasululloh, kimni burni yerga ishqalsin deganlarida ota-onasini keksaygan paytida topib yoki ikkalalaridan bittasini keksaygan paytida topib jannatga kira olmagan odamning burni yerga ishqalsin deganlar. Ota-onasi tirik odamga jannat naqd oldida turibdi. O'shalar orqali jannatga kirib olish mumkin.
shular bo'lib turib, shularning duosini olib jannatga kira olmagan odamning burni yerga ishqalsin, xor bo'lsin ya'ni. Bu rost gap, Rasululloh uni qarg'adilar ya'ni. Payg'ambarning duosi ijobat, ota-onangiz bormi? Jannat harakatini qiling. O'tib ketgan ota-onalari bor insonlar ko'pchiligimiz g'aflatda qolgan o'rinlarimiz bor. O'sha ota-onalarimizni, yaqinlarini, ularning qarindosh urug'larini, ularga tegishli insonlar doirasini borib ziyorat qilish, ota-onaning yodnomasini davom ettirish kerak. Masalan, ba'zi otalar masjidga 5 vaqt namozga qatnab turadi. U odam vafot topib ketgandan keyin uni jamoat 1 hafta eslaydi, 2 hafta, 1 oy eslaydi. Keyin shu bilan esdan chiqadi u odam. Lekin o'sha odamning farzandi agar 5 vaqt namozga chiqib tursa, o'sha otaning yodi doim esda turadi. Duo qilinadi, odamlar uning haqqiga falonchining o'g'li bu, falonchi ham 5 vaqt namozga qatnardi, bu ham shu namozda ibodatda bo'ldi, Alloh otasini rahmat qilsin deb eslanadi. Farzandlar o'tib ketgan ota-onalarining ham mana shunaqangi usullar bilan haqlarini, chiroqlarini yoqib turishlari kerak. Haq subhanahu va taolo o'tganlarni rahmat qilsin. Ahli ilmlarimizni o'tganlarini Haq subhanahu va taolo o'zi qilgan amallarini sadaqa joriya qilsin. Tirik xizmatda turgan imom domlalarimiz, peshvolarimiz, ahli ilmlarimizni Haq subhanahu va taolo qilayotgan ishlariga qabuliyat ato qilsin. Shijoat g'ayratlarini o'zi ziyoda qilsin. Xossatan rahmatulloh domla birodarimizni Haq subhanahu va taolo yetgan musibatlariga ajr, qalblariga go'zal chiroyli sabr bersin. Yo'qotgan musibatlarining o'rnini go'zal ajrlar bilan Xudoy taolo o'zi to'ldirsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.